Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh, fayzli obunachilar. Bugungi rolikimiz Raycentrdamiz, hurmatli obunachilar. Hamma o'zi qulay, hech qanday muammo yo'q. Ko'chamiz asfaltini ko'rib turganingizdek, joyimizni eldi 16 metr, 8 metrdan bo'lingan, hurmatli obunachilar. Ellarida daraxtlar ekilgan, salmalar полный quyilgan, стяжка lar qilingan, balkonini ega, коробка holida zudlik bilan sotiladi, hurmatli obunachilar. Прямой mulk egadan ekan, hech qanday muammo yo'q. Transportdan ham muammo yo'q ekan, hurmatli obunachilar. Iling chiqdingiz 19 Umid market, hamma narsa qulay. Nizomiy maktab. Bog'cham yanında xususiy ham bor, davlatniki ham bor. Hurmatli obunachilar, hech qanday muammo yo'q. To'g'ri bir chetdan danishib o'tamiz. Gaz, свет, suv hamma o'zi oldindan o'tib turibdi ekan. Колодец lar chiqqan ekan, hurmatli obunachilar. Berimiz ham plita bilan bosilgan, балочина qilingan, hurmatli obunachilar. Навес qilsangiz, hatto garaj etsangiz ham bo'laveradi. Berimiz atizimiz, undan salmamiz, hurmatli obunachilar. Eshiklarimiz ham yaxshi eshiklardan qo'yilgan. Травитель lar жемчуг цвет da urilgan ekan. Bismillah. Berimiz dalan qismimiz. Dalanimiz ham keng, колодец lardan chiqib turibdi. Dalanimiz размер i 3,5 8, 8,5 metr kamida. Berimiz yana plita bilan bosilib turibdi, hurmatli obunachilar. Berimiz zal qismimiz ekan. Bu ham 3,5, 3,5 6 metr, hurmatli obunachilar. Hamma o'zi qulay, 210 metr kvadrat, hurmatli obunachilar. Коробка holida zudlik bilan sotiladi. O'zingiz xohlagandin remont qilishingiz mumkin. Xohlasangiz шпаклёвка, fonda, оттечение, неоклассика, xohlasangiz обои qilsangiz ham bo'laveradi. Bu yerimiz спальный, спальный miz ham katta ekan, 3,5 4 ekan, hurmatli obunachilar. Bu yerimiz oshxonamiz, oshxonamiz ham 3,5 4 metr, hurmatli obunachilar. Bu yerimiz санузел, санузел imiz ham mening полностью yarmidan ko'p pishgan ekan. Bu yer ham kamida 2ga 3,5 metr. Bu yerimiz bog' qismimiz. Bog'imizni ham ko'rishingiz mumkin, кладовка lar ham bor. Hamma o'zi qulay. Bu yerimiz enang, hurmatli obunachilar. Zo'r etib кладовка qilib qo'yibdi. Bu yerimiz toza joyini. Joyimizni orqa tomondan ko'rinishi 210 metr kvadrat. Ishi durishida sotiladi ekan, hurmatli obunachilar. Narxi ham shokolad baho, hurmatli obunachilar. Narxi 710 million so'm. Ustida 1-2 so'm xayrli qaytib beramiz deydi. Hozir ikkinchi qavatini tanishtirib o'tamiz degan shu yerda. Chiqib ko'rsataman hozir, hurmatli obunachilar. Ikkinchi qavatga chiqdik, hurmatli obunachilar. Bu yerimiz dalanning usti. Bu yerimiz oshxonamizni usti. 3,5 4. Yana ikki tomon ham bor. Xohlasangiz chap, xohlasangiz o'ng. Hamma o'zi qulay. Hech qanday muammo yo'q. Bu yerimiz спальный miz usti. Bu yerimiz ham xuddi shunday. 4 metr, 4 metr sal kam. Kattaroq qilingan bu. Bu yerimiz yana zalni usti. Zal. 3,5 6 metr ekan, hurmatli obunachilar. Balkon yana ko'rinib turibdi. Eng balkon qismimiz. Yerimiz dalanning usti. Dalan shu yerdan zina kelsa, o'zingiz qilaversa, xohlasangiz taxtadan, xohlasangiz betondan, og'och bilan bostirilgan. Kamida 6 metr bor shu yergacha. Yerimiz balkon qismimiz. Mening joyimiz. Hamma o'zi qulay. Narxini aytib o'tdik, kadastr hujjatini ega. To'g'ri notariusda pulini beraverasiz. Прямо egalar. Hurmatli obunachilar, keyingi roliklarda ko'rishguncha deymiz. Sog' bo'ling, salomat.